Tasavvur qiling, agar tibbiyot, ya'ni meditsina to'satdan yo'q bo'lib qolsa, nimalar bo'lardi? Hozir tushuntiraman. Tibbiyot haqida birinchi ma'lumotlar qadimgi odamlarga borib taqaladi. O'sha paytlarda kasalliklarni yovuz jinlar chalishi bilan bog'lashgan. Hozirgi paytda esa 10 mingdan ko'proq kasallik turlari bor. Agar tibbiyot bo'lmaganida, hozirgi paytda oddiygina shamollashdan ham millionlab odamlar tinimsiz o'layotgan bo'lardi. Meditsina bo'lmaganida odamlar davoni xuddi qadimgi odamlarga o'xshab, turli ritual, olov atrofidagi raqslar va shunga o'xshagan yo'llar bilan davolashga urinishar edi. Meditsinasiz 100 yil keyin odamlarning o'rtacha yashash umrlari 70 dan 35 ga tushib qolgan bo'lardi. Va yana bir necha yillardan keyin 8 milliard odamdan dunyoda bor yo'g'i bir nechta omadli odam tirik qolgan bo'lardi xolos. Shunday ekan, agar tibbiyot yo'q bo'lib ketmasin desangiz, sizga Toshkent tibbiyot texnikumi yordam beradi. Bu texnikumda siz hamshiralik ishi, felcher, farmatsiya va stomatologiya yo'nalishlarida tahsil olasiz. Tibbiyotni nimaga aynan bu yerda o'rganishim kerak degan savolga ham javob bor, chunki litsenziya bor, davlat namunasidagi hamma joyga o'tadigan diplom beriladi. Mingdan ko'proq talaba o'qiydi. Birinchi kursdanoq amaliyot va qabul suhbat asosida. Xullas, hozirgi paytda, ayniqsa turli viruslar paydo bo'lgan vaqtda har bir oilada kamida bitta tibbiyotni tushunadigan inson bo'lmasa bo'lmaydi. Shunday ekan, mana raqam va havola. O'qing va yuzlab odamlarning hayotini saqlashda sababchilardan biri bo'ling.